bitta firmada nechta odam pulsiz, boshqasiz yuribmiz. Ana kimlardadir 100 ming, kimlardadir 150 ming puli turibdi mana. Hali 1 so'm olingan yo'q. BBC tahririyatiga Moskvada mehnat qilayotgan bir guruh mehnat muhojirlardan murojaat tushdi. Ularda aytilishicha, Dinamo stadionida ishlayotgan mehnat muhojirlarining ish haqlari 3 oydan beri berilmayotgan ekan. Ana shu vaziyatni o'rganish, oydinlashtirish uchun mehnat muhojirlarini yonlariga keldik. Nima bo'ldi? Bir chekkadan tushuntirib aytinglar. Ishladik. Fevraldan keyin bu yoqqa pul berishni to'xtatib qo'ygan. Ungacha qancha vaqt ishlagansizlar? Ungacha men 2 oy ishladim, yanvar, fevral, qolganlar 1 yildan beri ishlayotganlar bor. Bungacha pullaringni vaqtida berib turganmi? Sentyabr oyida ham bir shunaqa bo'lgan ekan. Bizning zimlaklarda puli qolib ketganda, noyabr oyini pulini bermagan. Hozir nima sabab ko'rsatishyapti? Ish haqini berilmasligiga. Biz DV stroyda ishlaganmiz, Arma Group pul bermayapti deyapti. 3 oydan beri yeyish, ichish, tirikchiliklaring nima bo'lyapti? Yeyish, ichish, mana shu yerda o'zbeklardan qarz olamiz. Shu dokumentga ham shu qarz oldik, yeyish, ichish, kvartira, shu kelganimizdan beri 4 ta kvartira o'zgartirdik, shu pul yo'qligidan. Shu qiyinchiligimiz bo'lib turibdi, bavr endi. Endi hozir bu firmadan chiqib ketdik. Boshqa firmada kunlik ishlayapmiz. Chasavoy, Kumboy. Endi tirikchilik o'tish kerak-ku. Uyga ketishimiz kerak, bolachaqaga 4-5 pul jo'natishimiz kerak, bilet puli kerak bizga ham qaytib ketish. 2 oydan beri mana keta olmay yuribmiz, pul yo'q. Mana beraman, mana beraman deb aldab mana shu yoqqa dol keldi. Hozir endi kuniga ishlayapmiz, ozmi ko'pmi? Kvartira mana tirikchilik, dokument boshqa deb ishlab yuribmiz. Boshqa firmalarda kunlik ishlayapmiz. Mana hozir dokument tugagan, dokument qila olmayapmiz, hozir pul yo'q. Kechirasiz, sirvimiz oyliklaring necha pul edi? Oylik hammaniki har xil, soatiga 200. 220, 230, 250 gacha oladiganlar. Specialistlar 250 gacha oladi, specialist elektriklar. Soatiga. Soatiga. Bo'lmasa bunday past so'mlik bolalarniki 180 dan boshlanadi. Biz bu yerda masalan abyom bo'yicha dogovor qilinmagan. Chasavoy gaplashilgan, soat bo'yicha gaplashilgan. Kuniga necha soat edi? Kuniga 10 soat. Endi abitdan tashqari 10 soat. Biror joyda shikoyat qilib ko'rdilaringmi? Biz prokuraturaga yozdik. Prokuratura shu bir oy ichida ishlarni hal qilamiz, shu ishlar ko'rib chiqamiz dedi. Ular ham shu bilmayman, aralashgani yo'q, turdagi dogovorimiz yo'qligi uchun biz ularga dadal murojaat qila olmadik. Hujjatlaring joyidami? Qonuniy ishlaysizlarmi bu yerda? Patentlarimiz bor, dogovor qilishga o'zlari ko'nmagan. Propiskimiz bor. Patent hamma dokument bordi shikilganimizda. Shundan keyin oylik olishni to'xtatganimizdan keyin dokumentlarimiz tugab ketdi. Hozir ko'chada yurgani ham qo'rqamiz, shu bo'lsa shtraf soladi, deport qilib qo'yadimi deb. To'lashga imkoniyat yo'q. Kimdadir bu yerda ishlayapti, kimdir daryo O'zbekistondan pul chaqirtirganlar bor. Ular bor. Kredit olganlar bor. Ay, ana kredit to'lolmay. Ani nechta hozir bolalar bordi, ular kelmadi. Kreditni shu o'tgan safar ham shuni gapirishganda SMS kelyapti, to'lolmayapmiz deyapti. Qarzga botgan. Kimdir u odamni tog'osi borligi uchun shu odam ham to'lab yurgan ekan. Hozir oramizda deydi 30% odamniki dokumenti narmani qolganini ko'rib tugab bo'ldi. 3 oyda to'lolmadik, kuyib ketdi.